Bugun sizlar bilan shunaqa mazali bo'lgan norinni tayyorlashni o'rganamiz. Ishimizni go'shtni marinovka qilib olishdan boshlaymiz. Go'shtimiz laqim bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Go'shtga avval tuz sachib, ketidan shunaqa ziravorlarni sachib, oldi orqasiga yaxshilab shimitib surkab chiqib olamiz. Surkab chiqib olgach, shunaqa toza matoga o'rab bir kunga saqlaymiz. Sababi go'shtimiz tuzlarni yaxshilab ichiga shimib, qurib olish kerak. Go'shtimiz bir kun qurigach, qaynab turgan suvga solib, ketidan shunaqa butun murch, tuz hamda lavr bargini solib 3 soatga qaynatib olamiz. Go'shtimiz pishgach, idishga solib sovutib olamiz. Endi xamiri uchun go'shtni suvidan ozgina idishga tindirib qo'yib, bitta tuxum hamda ozgina yog' qo'yib, yaxshilab xamir qurib olamiz. Xamir tayyor bo'lgach, biroz tindirishga qo'yamiz. Xamirimiz tingandan so'ng yupqa holga kelguncha yoyib olamiz. Yoyib bo'lgach, katta-katta bo'lak qilib kesib chiqamiz. Kesilgan xamirlarimizni go'shtni qaynagan suvida yaxshilab pishirib olamiz. Xamirni boshqa usulda, ya'ni manti qozonda ham pishirsa bo'ladi, lekin go'shtni qaynagan suvda pishgani yana ham mazaliroq bo'ladi. Xamirlarimiz pishib tayyor bo'lgach, idishga suzib olib, quritish uchun yoyib chiqib olamiz. Xamir qurigach, oralarini yaxshilab yog'lab, xolodinga 1-2 soatga qoldiramiz. Sababi xamirimiz sovsa yana ham oson kesiladi. Endi xamirlarni xuddi shu ko'rinishda kesib, ketidan go'shtni ham kesib olamiz. Kesib bo'lgach, ketidan zira hamda murch, yog' solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qarabsizki, mazali norinlarimiz tayyor. Video hamda retsept yoqqan bo'lsa, bittagina laykni ayamaysiz degan umiddaman. Videoni norinni yaxshi ko'radigan do'stingizga jo'natib qo'ying.